Men talabalarga aytadigan bitta gapim bor. Baribir o'qitaman. Agar men sizlarga ishonmasam, sizlarga dars bermasdim deyman. Men Gapparov G'iyosiddin Ziyovdinovich Profi universiteti ichki kasalliklar profilaktikasi kafedrasi tibbiyot kasbiga kirish fani o'qituvchisiman. Meni ish tajribamga keladigan bo'lsak, 10 yildan ortiq shifokor bo'lib ishlaganman. Bundan 5 yili tez tibbiy yordamda, 6 yili Respublika kasalxonasida travmatolog ortoped bo'lib ishlaganman. Men shifokorlik kasbidan o'qituvchilik kasbiga o'tishimga sabab ishlayotgan vaqtimda o'ylab qoldim. Hozirda 100 ta kasalga, boringki 1000 ta kasalga yordam berishim mumkindir. Lekin o'qituvchi bo'lib talabalarga o'z bilim va tajribamdan dars berib, 1000 tadan ko'p, balki milliontalab odamlarga yordam berishim mumkin. Biz talabalarga ishonishimiz kerak. Kelajakda, misol uchun, yoshimiz katta bo'lgandan keyin o'zimiz bemor bo'lamiz, boshqa bo'lamiz. Bu talabalarga ko'p aytaman, agar kasal bo'lsam, sizlar davolaysizlar. Agar men sizlarga ishonmasam, sizlarga dars bermasdim deyman. Bizani eng katta ilhomlantiradigan narsa biz tomonidan berilayotgan bilim va ko'nikma tajribalarimizni kelajakda talabalar tomonidan millionlab bemorlarni davolash va ularni sog'lom holatga qaytarish uchun xizmat qilishidir. Mana talabalarni oladigan bo'lsak, ba'zi talabalar bor, oson mavzularni ilg'aydi, ba'zi talabalar ilg'ashi qiyinroq bo'ladi. Endi yosh toifasi bir xil bo'lgani bilan ularni o'qib kelgan maktabi boshqa, kimdir uyalchayroq, kimdir tortinchoqroq. Bunaqa talabalar masalan darsni bilsa ham uni javob bera olmasligi mumkin. Guruhdagilarning oldida uyalchayligi bor. Ular hali yosh. Shu sababli bunaqa talabalarni hammani oldida ushmasdan yoki past baho qo'ymasdan ularga imkon berishga harakat qilaman. Men talabalarga aytadigan bitta gapim bor. Baribir o'qitaman. Talaba darsga tayyorlanmay kelsin, konspekt yozmay kelsin, boshqa qilsin, lekin baribir yozdiraman, baribir o'qitaman. Har xil o'qitish metodlari bor. Shularni qo'llab bo'lsa ham o'qitaman. Darsni qildiraman baribir. Agar talaba xohlasa, misol uchun qila oladi. Agar u o'qimaydigan talaba bo'lganda bu yoqqa kira olmasdi. Men uchun Profi universiteti rivojlanadigan va ilhomlanadigan joy. Yaxshiyam borsan. Profi University